Dostlar 2010 yıl Lacetti yani. Bunaqa kraska joy qanaqa ekan mashina? 20% kraskasi. 20%. No. Benzin aka top toza benzin ekan. 5 konditsioner. Mashinan. Mashinan mana. Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Jahongir vasiz. Jahongir o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Aziz do'stlar, mana 11 oktyabr 2020 yil qarshi mashina bozorining yangi narxlari bilan tanishtiruvchi harakat qildik do'stlar. Birinchi qismi bo'ladi bu videoni. Videolarda iloji boricha aloqa chiqarishga harakat qilamiz. Ya'ni Spark aloqada, Gentra aloqada, Cobalt aloqada, Nexia aloqada. Shuning uchun do'stlar, bu birinchi qismida aloqada mashina chiqadi. Agar siz izlagan mashina birinchi qismida bo'lmasa, keyingi qismlarda bo'lishi mumkin. Shuning uchun keyingi qismlarda o'tkazib yubormaslik uchun kanalga podpisatsiya tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Video ostida bir dona like tugmachasini bosgan bo'lsangiz, biz ko'p gapirib o'tirmasdan videoni boshlaymiz do'stlar. Qani ketdik. Do'stlar, Nexia bir so'ragani uchun bardovi qizil mana svetda Nexia bir avtomobili 2008-yili mana shu joydan motor qismini ko'rsatib ketamiz. Son strambler motor, konditsioner bu, Atlant akkumulyator, gidravlikasi bor ekan. Changi bilan to'xtadi. Yangi mashina, changlari bilan turgan ekan. Benzin ha, top toza. Mana balonlar holati, yap yangi balon. Mashina ko'rinishi orqa tarafda. Kraskalar qanaqa? Toza. Top toza kraskasi. Taylari mana. Top toza taylari ham. Ochib qo'yganman. Yurganichi? 60000. 60000 yurgan. Shunga qilingan yo'q. Super salon. Poli rezin yo'q ekan. Probegi 60000. Audio sistemasi almashgan ekan. Mashinaning orqa tarafı. Nech bilyapsiz mashina? 70 deymiz, kelishamiz. Bo'lishini ayting. 65. 65 ha? Variantga? Variantga yo'q. Faqat naqd. Naqd. Barterchi? Bor. Barter bor. Telefon nomeri? 91lik. 91lik. 221. 221. 54-15. 54-15. Do'stlar, telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Navbatdagi mashina ham Nexia bir avtomobili 2005 yil oppoq svetda mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek mashinaning tumankalari ham ochiq. Mashina mana konditsioner bor, akkumulyatorlar yangi akkumulyator, gidravlikasi bor, son strambler motor, metan gaz baloni stanovka qilingan ekan yoqilg'isi. Benzin turi, derkalari, mashinaning baloni holatlari yaxshi. Orqa tarafdan ko'rinishi. Kraska joyi qanaqa mashina? Eshikda i petno, petnolar bor, ha? Bir ikkita petno chalaman. Eshigi ham orqa eshigi ham faqat. Orqa eshigi. Ha. Qolgan joy o'ziniki. Top toza. Mashina. Salon. Super salon. Bo'ldi, aka. 141 mingmi shunaqa? Ha. Audio sistema almashtirilgan mana. 141 mingmi? Ha. 141. Mashina mana. Bagaji. Metan gaz baloni. 100 tali mi? Yok, 80 tali. 80 tali metan gaz balon. Taylar butun top toza mana. Nech bilyapsiz mashina? 53. Kelishtirdi. Variantga, barterga qanaqa? Naqdi. Bo'lishini aytasiz. Bo'lish 50. 50 ha? 49-50 ha. 49-50 atrof. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 221. 221. 0900. 0900. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, ko'rib turganlaringiz 2005 yil Nexia 1 metallika.
Maşina holatlari 4 ta balon kalpe tumankalari. Maşina shu joydan motor qismini ko'rsatib ketamiz. Mana berkalar 2005 Sonus motor, akkumulyatorlari holati yaxshi. Gidravlikalar bor ekan. Maşinada benzin aka top toza benzin ekan. 5 konditsioner. Maşinan orqa tarafdan ko'rinishi. Kraska joylari qanaqa? Oldi kapot petnoga bor, ha? Urilgan joylar yo'q-a bunaqa? Strashin joylari yo'q ekan. Super salon. Poli qilingan, rezin bor ekan. Mashinaning probegi 152 000. Audio sistemalar almashtirilgan. Mana salonning holati. Orqa taraflar. Do'stlar, mana bagaj qismi. Taylarning holati. Mana tay qism holati. Holati ish qilib yaxshi. Yopiqda ingarari yo'q-da. Nech bilyapsiz mashinani? Mashina 48 kan bo'ldi. 48 kan bo'l. Variantga barterga bo'lishi mumkin. Bo'lishi qancha? Kelishamiz. 48 dan kami bor-a? Telefon nomeringiz? 97-lik 319 87-88. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin, do'stlar. Hamma joyda yurishga kelyapti. Do'stlar, ko'rib turganlaringiz Nexia 1 2008-yil, oppoq rangda, taylari mana tumankalari bor. Do'stlar, shu joydan motor qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Berkalar 2008 1.6 motor Dons qo'yilgan ekan. Atlant akkumulyator, gidravlikasi bor. Metan gaz balon ustanovka qilingan ekan. Hamma yo'q. Holati zo'r. Faqat konditsioner yo'q ekanda. Balon, balonlar mana o'rtacha holatda. Mashinaning orqasini ochib, orqa tarafdan ko'rinishlari. Orqasini ochay. Bagaj qismidan ko'rsatib ketamiz. Taylari o'rga tegmagan. Ichki choklari joyida turibdi. Holatlari mana. Svarki tegmagan ekan. Metan gaz baloni. 100 100 talik temir balon. Bunaqa kraska joy qanaqa ekan mashina? 20% kraskasi. 20%. Bunda strashni udar yo'q. 20% kraska. Orqa taraflari pollik chexol rezin. Prostoy saloni. Prostoy salon. Mana salondan holati. Probek. Probek 4900. 4 kuri yurgan, 9000. Video registrator bor ekan, ha? Video registrator, avon rul, qana kiva richak, Lacetti salon qilingan. Lacetti salon qilib taqlangan ekan. Captiva richak rullari ham almashtirilgan mana. Barlari bor. Mashina nech bilyapsiz? 4000 dan sal teparoq bo'lsa beradi. 4000 dan tepasi bo'lsa ketadi, 4000 ga ketarim. Ko'ramiz, o'ylashamiz. 4000 ga ketishi mumkin. Variant barter. Yo'q. Naqd. Faqat naqd. Telefon nomeringiz? 94-lik. 94-lik. 330. 330. 92 97. 92 97. 97. Savdosini bersin aka. Xo'p. Do'stlar, Nexia 2 avtomobil so'raganlar uchun 2015-yil oppoq rangda Nexia 2 avtomobili pastlari tumankalar ochiq holatda. Luks konditsioner. Mashinaning mana ko'rinishlari. Baloni ham yangi ekan, aqal. Ha, baloni ham yangi. Motor qismini ko'rsatib ketamiz, do'stlar. Berkalar 2014 ekan, berka. O'zi 14 ta, balki 15 ta nima? 14 ga 15. Konditsioner, luks konditsioner, akkumulyatorlar holati yaxshi. 1.6 motor, gidravlikasi bor ekan. Mashina metan gaz balon sinovga qilingan ekan. Holatlari, do'stlar. Mashina mana. Favoritlar bakovi. Joylashtirilgan super salon. Poli qilingan yo'q, rezin bor ekan. Probek. Probek qancha? Yurgani. 60 ming yurgan ekan, do'stlar, bor yo'q mana. Malibu richak bu. Malibu richak. Bari bor ekan, salafanlar kiygizib qo'yilgan chexol. Audio sistemasi.
Maşinam bagaj kısmı dostlar mana. Metan gaz baloni. Zapaskalar ham yangi ekan. Tayyor qismini ko'rsatamiz. Mashina hali yangi ekan. Uzoqdan orqa tarafdan ko'rinish. Kraska joyi qanaqa? Kraska yo'q. Yo'q ha, top-toza. Qayerda mashinasi? Sharsa. Sharsa, nech pul deyapsiz? 67 mana. 67 deyapsiz, kami bor ha? Bo'lish bo'lish qancha? Oxiri 65 ming. 65 bo'lsa savdosi bor. Variantga barterga chi? Barterga qaraymiz. Bo'lishi mumkin. Telefon nomeringiz? 97-li. 97-li. 671. 671. 3900. 3900. Do'stlar, telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, 2010-yil Lacetti avtomobil, oppoq svetda, 4 ta 8 diskali balon, zavodsku. Mashina tumankalari. Mana balonlarning holati do'stlar. O'rtacha holatda ekan. Mashina orqa tarafdan ko'rinishi. Kraska joyi qanaqa mashina? Salonlar holati siklab podyom. Kraska bittani kirillachasi bor. Poli qilinmagan rezin bor ekan. Probeg qanchalik bilasizmi? 60 ming. 60 ming yurgan. Ikkinchi pozitsiya nima? Salon mana. Holatlari. Ortiqcha o'zgartirishlar yo'q. Yo'q. Bagajni ochib qo'yamiz. Mashinaning motor qismi. Mashina 1.8 abyom gidravlikasi bor, Delcor akkumulyator, ABS sistem, konditsioner bor ekan. Benzinga ekan-a toza. Mashina top-toza benzinda ekan. Yem. Bagaj ko'rsatamiz deydi. Mashina. Bagaj qismini. Bagaj qismi top-toza benzinda, ha? Ha, ha, benzinda. O'sha Lacetti bagaji. Ortiqcha unaqa nimalar yo'q, hech narsa. Yo'q, yo'q. Chiqib ketyapsiz. 72 deymiz kami. 72 kami bu. Bo'lish qancha? Bo'lishi 68 bo'lsa beraman. 68 oxiri ketadi, do'stlar. Variantga barterga qanaqa? Yo'q, naqd pul. Naqd pul. Telefon nomeringiz? 97-lik. 97-lik. 588. 588. 34 31. 34 31. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin.